Sochi ham to'kilib qolgan ekan. Te pones pa' mí, yo por ti me tiro toda la. Trépate, actívate, acicálate. Kechirasizlar. Rossiyan reysi nechida ekan? Rossiyani bilmadim u amaki, lekin biz Turkiyaga ketyapmiz aylanishga. Ana, ko'rdingmi sen ho'kiz? Qiz bola mehribon bo'ladi. Turkiyaga dam olganni olib ketyapti otasini. Qarang, menga mol go'shtidan, bularga qo'y go'shtidan sho'rva. Dadangizga og'irlik qilmaydimi qo'y go'shti? Nimaga tan olmayapsiz, aldoqchi? Stress qilma, soching to'kiladi. Ko'rsating hozir, Nimani tan oling. ko'rsatay? Baqirma. Baqiraman. Ya baqirmasang gapir, Baqiraman. baqirma. Nimaga tegdingiz? Yaxshi qiz, otasi tengi odamga baqirish to'g'rimi hozir? Men otamga tik qaramaganman. Jonimga tegdinglar. Qanaqa ota? Erim bu. Ya uzr, otangizga o'xshatibman lekin. Aldamang, tan oling. Aldaganim Ya yo'q. lekin rostdan qari ko'rinar ekanlar, otangizga o'xshar ekan lekin. Bir marta ayt, qayta-qayta aytasanmi, ko'nglingga ham tegadi demaysan. Gormonlarim, murskoy gormonlar oshgan. 28 yoshman, lekin fasad 45 ni beradi, nima qilay? O'laymi endi? Altın gülü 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 gülü. Altın gülü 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 gülü. Qo'chingga не мешайте, я тренд снимаю. Yaxshi qiz. Normal qizga o'xshayapsiz-da, kuppa kunduz to'g'ri qiliq qilsangiz bo'lmaydimi? Ha, uylar, Ibrat Azamatovmisiz? Bloger, Ha? bayner, qo'shiqchi. Topdimmi? Ha. Anamni aytgansiz, ey do'st, ey do'st. Keyin odam emasman, qol desamni aytgansiz. Bugun kuning seni sevgilimni aytgansiz, ha? Sizni xohlaysizmi qo'shig'ingizga ham trend javob beraman. Yaqinda bilasizmi kimlar chiqdi? Munisa Rizayeva chiqdi, Shohruxxon chiqdi, очередga turibdi. Lekin siznikini biz очередga o'tkazib yuboraman. Qanday? O'ynab mana bunday qilib. Hop, hop, hop. Ana, движение larni ko'ryapsizmi? Ana shunaqa zo'r движение lar qilib beraman sizga. Yo'qdimi? Ha, ko'rinib turibdi. Mayli, как раз bitta yangi qo'shig'im chiquvdi, Sog'indi dil degan. O'shanga bitta trend olib ko'ringchi. Hozir bir kaptarxona 10 minut aylanib keling, hozir trendni yoramiz. Ketdim, taxlab turing, ketdim, o'tirib turing o'sha yerda. Ibrat Azamatov, mana taxmini ko'ring, baho bering. Trendmi? Ha? Ha. Bir sado kutmoqdaman, sensiz dardlar yutmoqdaman. Butun shahar uyquda, bir men seni kutmoqdaman. Derasamdan dardlarim bu shaharga hasratlarim. Yo, zo'r chiqibdi. Zo'r, manda u. Zo'r, faqat hech qayoqqa qo'ymang, xo'p, Instagramga ham hech qayoqqa qo'ymang. Bo'pti. Tushunmadim. Ey, oq kabutar, to'xta bera. To'xta dedim men senga. Ol buni men Instagramga qo'yaman, rekka chiqib ketadi. Qo'ymaganingga pushaymonlar yeysan. To'xta, men ko'zingga tiqaman. To'xta! Sog'indi dil mehringni, sog'indi yana va